Kompyuter, noutbuk, printerlar burgut balandligida parvoz qilayotgan bir paytda man sizga kam ishlagan, ideal holatdagi 2 barobar arzoniga noutbuk, kompyuterlarni topib qo'ydim. Kunlik qo'yib boriladigan arzon kompyuter, noutbuk, printerlarni o'tkazib yubormaslik uchun Instagram sahifamizda Telegram kanal linkini bosib, подписка bo'lib qo'ying. Bugungi kanalga kunlik joylagan reklamalar bilan tanishishni boshlaymiz. Acer Aspire Lite 15 Celeron N4500 DDR4 4 GB SSD 128 UHD grafika 2 GB display 15 6, bir oy garantiya. Yangisini narxi 245 dollar, bizni narximiz 1 million 600 ming so'm. Batareykasi вообще монстр, batareykasi 5-10 soatga yetadi. 10 soat deganim, batareykasi bularni juda ham baquvvat bo'ladi. Acer Core i3 11 avlod DDR4 8 GB M2 256 UHD 4 GB batareykasi 4 soat. Yangisini narxi 360-365 dollar, bizdagi narx 199 dollar. Ustida ozmoz царапина lari, eskirgan yerlari bor, narxi ham o'shanga yarasha arzon. Manimcha, bu narx ideal narx bo'lsa kerak. Bir oy garantiya beramiz, butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Navbatdagi noutbukimiz gaming seriyadan HP Victus Ryzen 5 7 seriya DDR 16 GB 4800 shinada SSD NVMe 512 GB Nvidia RTX 2050 4 GB bo'ladi. Display 15.6 IPS, tiniq ko'rsatadi, 144 Hz. Batareykasi 2-3 soatga yetadi. Коробка, документ full holatda, o'ta ideal, чёткий holatda, bir oy garantiya beramiz. Yangisini narxi 650 dollar hozirgi holatda sotilyapti. Biz belgilagan narx 490 dollar. Rasm chiqarishga qiziqadigan aka uka opa singillarimiz uchun printer tinnig'i kelgan, fotoprinter 6 xil rangli, 490 dona печать qilgan holati yangida. Коробка, документ full, test yuzlar 100%. Yangisini narxi 330 dollar turadi. Kam ishlagan apparatimizni narxi 245 dollar. Wi-Fi bo'ladi, telefondan печать bersa bo'ladi. Test yuzlar 100%, holati zo'r. Keyingi apparatimiz L8100, ko'p funksiyali, 6 xil rangli fotoprinter, 560 dona печать qilgan, garantiya 6 oy, test 100%, коробка, документ full, holati yangidek. Buni yangisini narxi 500 dollar turadi, biz belgilagan narx 390 dollar. Instagram, Telegram kanallarimizga arzon, yangi рабочий orgtexnikalarni kunlik joylab boramiz. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lish esdan chiqmasin. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz va garantiyasini beramiz. Hammaga rahmat.